Uydagi bor narsadan ajoyib pirojni qilmaymiz ham, azizlarim. Hozir birga tayyorlaymiz. Boshladik. Buni qaranglar. Qilib yeydigan narsa qilamiz hozir. Boshladik. San'at asarini yasashni boshladik. Bizga mana shu pechenye, labni, qaymoq, saxarni butirib bordimi? Bo'ldi, ishingiz bitdi. Qaymog'imizni solamiz. Unga bir qoshiq labni sovoramiz. Unga saxarni pudrani sovoramiz. Qaymoq, tvorojniy sir, saxarni pudra soldik. Endi buni krem qilamiz. Pechenyani sutga solamiz. Qog'ozga qo'yamiz. Kremimizni surib chiqdik. Endi mana bu qolib ketayotgan, qorayib qolayotgan bananlarni ikkitasini bunday sovorasizlar. Mana yopdik. Kremimizni suramiz. En ustiga bitta pechenye qo'yib, faqat ramka qilamiz endi. Akkuratniy ramka qilamiz. Endi hammani uyida qolib ketayotgan yong'oqlar bor, maydalab qo'ydik. Buni chetiga mana yaxshilab turib yopishtirib chiqamiz. Endi любой shokoladni водяной banya qilib eritib, o'rtasiga solamiz. Endi bezi oxirgacha mana. Bu yoqdan qilasiz, bu yoqdan yurasiz. Mazasiga mana men javob. Hozir yeb ko'ramiz, azizlarim. Mana shunaqasiga ham qiynalib olishi ham mumkin vilkada. Qaranglar, buni bu yoqdan qilasiz, bu yoqdan yurasiz. Pechenyasi уже muzdekkina bo'ldi, yumshoqqina bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Prям. Albatta tayyorlab ko'rasizlar degan umiddaman, azizlarim. Osh bo'lsin. Do'mboqqina mana, yumshoqqina o'rala xolimlar. Kelinglar. Adres Bog'rabon 29. Kelinglar. Sousini alohida olsanglar, akkuratniy qilib bunday idishlarga solib beramiz, ko'rasizlar. Chiroyli bo'lib boradi. Borasida bitta ustiga surib mazza qilib yurasalar. Bu mana hamarqasi dona go'shtli, dona qiyma go'shtli. Keyin mana shu hamarqasidagi dirkillab turgan go'shtli mantilar. Mana uch toza go'sht, piyoz juda ham ozgina. Bu qatuvlar bilan mazali bo'ladi, mazali.